Soqqa narsa buzobsanmi? Yig'dingmi, tana? Ha, yig'aman. E, ko'p bo'lib ketibsan, uyga boraylik bir. Yur. To'g'ri aytasan, ketdik. Qishloqqa ikki qayerda ekan? Ot ko'rinmayapti. To'g'ri aytasan, Aftirak. Qishloqni o'ziga ham Yo, ko'rmayman. uyga o'tirib olganmikan? E, Uyda ham yo'q. yo'q-ku. Bir yoqqa ketaman deganmidi senga? Yo'q, senga aytmaganmidi? Yo'q, menga aytgan yo'q. И bitta yozuv bor. Sen do'stingni qidirmoqchi bo'lsang, daraxt tagidan qidir. E? Iye. Shundoq qilib qishloqni o'g'irlab ketishdimi? Ha. E, u daraxt qayerdan olamiz unaqa daraxtlarni? Unaqa daraxtlar bu yerda mingta. Ehe. E, nima qilamiz endi? Qidiramizmi birma-bir daraxtlarni? Ha? Boshqa ilojimiz ham yo'q, Aftirak. Shu joyda obunachilarimiz bizga layk bosib, поддержка berib turasizlar. Biz hamma daraxtlarni qidirib, qishloqi ikkini topishga harakat qilamiz. Qani, do'stlar, go! Ehe, bu yerdagi biron xil belgi bormikan? Bilmayman-da, Aftirak. Ha, suvni bo'yidan qidiraylikchi, kelyapsanmi? Ha, boraman, Aftirak. Suvdan bir o'tib ko'ramiz. To'g'ri aytasan, ketdik. Ehe, bu yerdagi daraxtlarni qara. Qaytadan topamiz qishloqini. Topolmaymiz-o, ha, qishloqi. Topishga harakat qilish kerak-da, Aftirak. Yur, yoqqa o'taylik, bu yerda uncha ko'nglim tortmayapti bu yerda. Aytda son sanoqsiz daraxtlar bor, bu yerda ham ekan. Qidirib ko'raylikchi. Balki buzchi g'ishtlarni tagiga qurishgandir-da. Yo'q, bu yerda yo'q. Bu yerdachi? Yo'q. Bu yerda ham yo'q. Qishloqi, qayerlarga ketding? Maytda daraxtlar ko'p ekan. Bittasini oldiga boraylikchi. Mayga boraylik. Oho. Bu yerda ham daraxt ko'p. Nima edi? Qarang. Sha odamlar qishloqi, qishloqi. Ha, Menga qarasan. qara. Sha odamlar yakka-dukka daraxt bor joyga qo'yishlari mumkin. Bu daraxt degani hamma joy bu yerda daraxt. Yagona daraxt bo'lishi kerak. Qidirish kerak. U yerda yagona daraxt bor. Boraylik, ketimdan kel. O'tirib qolamanmi? Yerda yagona daraxt bor ekan. Bir ko'rchi. Ko'rchi. Chet betini ko'rdim. Yo'q, Aftirak betlarda. Yo'qmi? Yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin? Bilmayman-da. Bizning uy qayerda desa, mana yerda ekan. Yur, yur, qidiraylik, ey. Ketishmoqda. Shuni tezroq topish kerak-da, Aftirak. Mana yerda ham bitta yagona daraxt bor ekan. Yurchi. Vaqtimiz qishloqini qidirish bilan o'tadi-yo. To'g'ri aytasan. Hech qanday zombilar bilan urush qilib ketib olmasak bo'ldi. Urush qilib va Aftirak qishloqini topish kerak. Betlardan yo'q, Aftirak. Mana mani oldimga kelchi. Zombi kelyapti. Qilich Zombi? olamiz. Bu yoqqa kelsang. Ozgina. Ur, ur, ur. O. O'ldimi? Qishloqi. Kechishmoqda. Qishloqi. Qayerdasan? Mana men orqangda. Qorin och, qornim och qoldi. Kel, kel. O, creeper bor yerlarda. Kel, kel. Qishloqqa yugur, yugur, yugur. Hozir boraman, Aftirak. Mayda. Mana qara, qara, yoqqa qara. Aha. Nimani ko'ryapsan? Buzilgan daraxtlarni. Buzilgan daraxt. Oldiga boraylikchi, biror narsa bordir. Chuqurga tushib qoldim. Bro. Bu yerda yo'q. Baqa yur, baqa, baqa. Ol, zombi kelyapti, avtorak. Zombi, zombi. Ol, mana senga, ma. Ma, ma. Ur, ur. O, seni ham urdi. Uzr. Urvordim. Hech nima bo'lmadi. Stevni ko'rdim. Steve ko'rinib yo'q bo'lib qoldi. Mashqlarda ko'rindi. Mashqni buzib ko'raymi? Avtorak. Buz, buz, buzchi. O, suv chiqdi. Tush. O, Zombi. To'xta, to'xta, to'xta. Bizda hozir yemish yo'q. To'xta. To'xta. Nega biz qandoq ularni o'ldiramiz shuncha zombi? Qishloqqa senmi? Ha, men. Qizlar. Avtorak, meni qutqar. Qishloqi, meni qutqar. Hozir qutqaramiz. Avtorak qochib tur, meni o'ldirishga harakat qilaman. Zombilarni tepadan o'ldirib olaylik. Avtorak, seni qo'lning ko'proq och bo'lishi mumkin. Lekin menda Bitta zombi qoldi. Bitta zombi, bittasam, bittasi ham ko'p ekan. Hozir. Ana qishloqi do'stimizga qarab olgan. Pastga tush sразу. Meni bitta jon qondim och qolgan. Bittadan keyin o'lishim mumkin. Mana o'lishim mumkin-da, mayli. Ana, Kirka yo'q bizda. endi nima qilamiz? Yo'q, yo'q. Xotirjamlik. Harakat qilamiz. Tez. Yo'q, yo'q, yo'q. Menda yasayotgan narsalarim bor, buzma. Makka yasab ketaveramiz. Qishloqi sani kimlar o'g'irlab ketdi? Meni Tezroq qishloqini qutqarish kerak. Davay, davay, davay. O'lishga harakat qilaman men. Seni kim o'g'irlab ketdi? Seni kim o'g'irlab ketdi qishloqi? Gapir. Qishloqi. Gapir, qotib Meni qora qoldingmi? kostyumda 3 kishi o'g'irlab ketdi. Yordam beringlar, men hozir qo'rqyapman. Nimaga? Chiq, chiq, chiq. Uyda gaplashamiz. Kimlar o'g'irlab ketdi seni? Qari odam bir. Kostyum ichida. Nechta edi ular? 3 ta edi ular. Ko'ringlar, men seni qildim. 3 ta edi. Bekka qiz qo'y. Ketdik, ketdik bolalar. Bu yerdagi zombilarni kim olib keldi? Shalarmi? Avtorak, endi bu yerdan qanday chiqamiz? Seni qayerdan o'g'irlab ketishdi? Qandoq mani urmanglar ey. Mana qayerdan chiqinglar, chiq, chiq qishloqqa. Bag'dan aylanib chiq. Hech qilib bo'lmas ekan. Uzr, uzr, uzr. To'xta. De chiqinglar. Ketdik, ketdik, go bolalar. Bolalar. Gapiringlar. Men qo'rqib ketyapman. Hozirgi boboylar kelib Shu joyda do'stlar eslatma. Bu videoga obuna bo'lib bizni подписка qilsalaring sizlarga kattakon sovg'amiz bor. Do'stlar, bizda nima bor? Bizning qishloqda gazni zamonimiz. Bola, bola bo'linglar. Как раз menda kerka bor. Buzaylik. Ketishmoqda borib fanardan biron topib ketsam, mani qornim och. Harakat qilib chiqib ketishimiz kerak. Men qishloqqa 2. 2 kostyumdagi odam o'g'irladi. Men qo'rqib ketyapman. Ular kelib qoladi hozir. Harakat qilaylik. Ma, kerkani ol. Mana yoniga tashladim. Ol. Uchalamizni ham asirga oladi bu. Balkim. Lekin biz asirga tushayotgan bolalardan emasmiz. De bola, qishloqqa bir gapir. Nega jim bo'lib qolding? Men qo'rqib ketyapman. Gapir. Qarab tur, hozir men ham seni oldingga boraman. Avtorak. Yig'ishib olaymi, yig'ib oling. Yo'q, bo'ldi. Ha, bo'ldi bo'lmasa. Nima yig'ib keldim? Hozir chiqib ketdimi shundoq qilib u? Albatta. To'xta, to'xta. Hozir. To'xta, to'xta. Buzuq ishlar bizga tushsin, biz ham ayni qilib chiqib olaylik. Qoch, qoch qishloqqa. Qishloqqa ikki buzog'i tepani. Biz ham chiqib olaylik. Mana sizlarga loy g'isht tashladim. Oldim. Hozir qishloqqa bir ham chiqadi ketimdan. Harakat qilib buzib chiq qishloqqa. Mayli. Loy ham tashlaymiz senga. Man tashladim. Do'stlar, men qo'rqib ketyapman. Tez ketaylik bu yerlardan. Chiq, chiq. Creeper. Creeper. Voy dod. Давай, давай, uyga, uyga. Portladi uyga. Qishloqqa bir uyga. Ketaman, ketyapman. Просто meni jonim ketyapti-da, bolalar. Hammani ham, mani ham jonim ketyapti. De bolalar, mana man ketimdan kelinglar. Ketyapmiz, ketyapmiz. Avtoran. Bolalar bo'linglar ey. Men ham boryapman. Oho, yarasha sal qiynanyapti-da. Kelyapsizlarmi? Yana creeper. Obbo. Mana uyimizni tomi ko'rinyapti. Bo'linglar tez tez bolalar. Zayman qilib shu creeper ham. Bolalar tez kelinglar. Avtrek. Men qo'rqib ketyapman. Nimaga qo'rqasan qishloqqa? Meni yomon qiynashdi. Videoni shu joyga ko'rgan bo'lsangiz, shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, do'stlar, bizga obuna bo'lib, like, komment yozib o'tib ketasizlar. Mandan o'tib ketdi qishloqqa bir videomizni tark etdi. Endi biz qishloqqa 2 bilan Aftrak zo'r-zo'r kontentlar olib boramiz. Go go bolalar tez uyga kiraylik. Zombi kelmasdan To'g'ri aytasan. Qishloqqa bilan Avtoran. Faqat tezroq yurish kerak. Lekin meni jonim ketadi hozir. O, qishloqqa nimaga eshik yopib qo'yding kelishi bilan? Kirdilarmi bolalar? Eslatma, shu video shu joy. Bolalar menga qaranglar, ey, hammalaring. Xonni boshi qolib ketdi. Joy joylar, Avtoran. Bo'l tez tez. Men qo'rqib ketyapman. Bolalar. Avtrek. Bolalar, aytinglarchi, bu video nechta laykka arziydi? Buni 30 ta qilaversin. 30 ta laykka arziydi bu video. Albatta. Shu video 30 ta layk yig'sa, 3-qismda biz Yaxshi moncha katta Minecraftda Yaxshi moncha o'ynaymiz. Katta Minecraft joyida yaxshi o'ynaymiz. Uni o'yin qoidalari bo'ladi. Bizga yana bitta odam qo'shiladi. Shu uchun bizni videomizni ko'rib boringlar do'stlar. Qani do'stlar gapiringlar. To'g'ri aytasan. Shu video shu joyda tugadi. 3-qismni aytib o'tdim. Qani.